Bilasanmi? G'aroyib voqealar g'aroyib odamlarning boshiga tushar ekan. Ehtimol, bu bir belgidir. Balki seni g'aroyib taqdir kutayotgandir. O'zing tasavvur qila olganingdan ham ortig'i. Seniyam siring bor a? Qanaqasi? Qanaqa? Suzishni bilmasligingda. Ko'p ajramagin. Bilasanmi, biz erib borayotgan dunyoda yashaymiz. Shuning uchun bir kunmas bir kun bu qo'rquvni yengishga to'g'ri keladi. Yo'q, uydagilarning jazavasi tutadi. Agar qo'rqsang, na iloj. Umringning oxirigacha poyabzal tozalayver. Qani eslachi, Delakruz nima degandi? Omadli lahzani boy berma. Qo'lingdan nima keladi? Men sening ilk tinglovchingman. Jon deb borardim. Tuzalmaydigan nuqsonim bor, tushunarlimi? Shuning uchun bor kuchim bilan ucholmayman. Endi sportchi emasman. Hayot har doim sen o'ylagandek bo'lmaydi.